Buni turishiga qaranglar, odamga ham o'xshamaydi-ya. Agar sen shunchaki e'tiborimizni tortmoqchi bo'lsang, shunchaki kelgan joyingga qaytib kel. Tushundingmi? Yoki hammaga fohisha ekanligingni aytaymi? Hey, Chijio, mana qiz do'sting keldi. Qo'ying. Oy, yaxshimisiz? Men juda ustaman. Men seni xafa qilmoqchi emasdim. Bu yaxshi. Qo'l, endi yaxshimisiz? 외침을들은 같은 반 학생들도 다 같이 외치고 Hey, Teju. Oh, nima? Nima? Nonushtaga cho'chqa go'shtini yedingmi? Seni hidingga o'xshar ekan. Yo'q, u shunchaki cho'chqaday semiz-ku axir. Voy, qizlar, unday demanglar. Men Yejuni semiz bo'lgani uchun yoqtiraman. Yo, xudoyim Yeju. Qanday qilib bunday katta ko'krak qilding? Unda tog'lardek. Rostdanmi? Men juda hasad qilyapman. Meniki esa juda kichik. Men ham hasad qilyapman. Kattaroq ko'krakni xohlaysizmi? Jim bo'l. Ularni bizga ko'rsat. Ha, ko'rsat, ko'rsat. Iltimos, to'xtating. Yo'q, xudoy, rostdan ham shunday ekan. Buni hazil deb o'ylagan edim. Vlaq. Qanday qilib umuman hech narsani his qilmaslik mumkin agar bu hali ham ayolning sutenini bo'lsa, bu juda qo'pol. Buni bering. Anti t t t brother, anti t t t brother, anti t t brother. O'tiringlar. Nima qilib o'tiribsiz? Bu nima? Janob, bu Yejuni ichki kiyimi. Nima? Bu juda zerikarli. Bu juda jirkanch. Hyuju, o'zing uchun olishing kerak. Qolganlaringiz esa do'stingizni masxara qilmasligingiz kerak. Tushundingizmi? 놀리는 거 아니야. 알았지? 어? Hey, hey. 아 정말 이런 걸 너희들 놀리지 말라. Masxara qilmang dedim. 어? Men cho'chqa go'shtini juda ham yaxshi ko'raman. 내가 제일 좋아하는 제육볶음. Nima bo'ldi? Ovqatlanmaysanmi? Yoki senga yoqmadimi? Alloh nomi bilan so'yilmagan va bo'g'ib o'ldirilgan narsalarni yemanglar deyilgan bizga. Nima? Sen yeyaver. Rostdanmi? Ishonching komilmi? Uni boshqa senga berishmaydi. Uni yeyishing mumkin. Men judayam omadliman. Ey! Yeju, sug'may qoldingmi? Nega mana bu hijobni ovqatini yeyapsan? Sabrina uchun ovqatlanyapman, chunki unga cho'chqa go'shti harom. Yeju, shuning uchun sen judayam semirib ketyapsan. Do'stingni ovqatini qanday o'g'irlayapsan? Unday qizlar, uni ovqatlanishiga ruxsat beringlar. Aytgancha, men dietadaman, buni bilasiz. Lekin oyim ovqatlarni qoldirmasligimni aytdilar. Ajoyib, Yeju bizning barchamizni tushligimizni yeb berishi mumkin. Yo'q, men to'ydim. Meni mehmonim bor. Axir sen cho'chqa go'shtlarini judayam yaxshi ko'rasan, ola qol. Hammasi senga. Men ularni hammasini yeya olmayman. Yeysan. Shunchaki tabassum qil. Bizni zo'ravonlarga o'xshatib qo'yma. Sen menikida ham yeyishing kerak. Ola qol. Ol, yeyishing mumkin. Ishtahang kirnayku, Yeju. Ola qol, Yeju, tez-tez og'zingni och, Yeju. Qoshiqni to'ldirib bering, u to'ymay qolishi mumkin. Ola qol, tezroq ye. Qaranglar, unga bu judayam yoqyapti. Og'zingni och, og'zingni och, og'zingni och, tupurmasdan ye, ola qol. Ko'zgudagi qiz, birinchi qism. Aziza studio tomonidan ovozlashtirildi. Iju. Sen buni qidiryapsanmi? Iltimos, qaytarib ber. Nima ekan bu? Buni ochib ko'r. Bu tabletkalar juda qimmat ekanligini eshitdim. Yuju, sen firibgarsan, kamroq ovqatlan. Men kabi mashq qil. Qaytarib ber. Bu meniki. Bu haqda nima qilmoqchisan? Unday qilmang, iltimos. Kiju, tinchlaning. Bu bilan vazningni yo'qotib bo'lmaydi. Sen doimo cho'chqa kabi ovqatlansan. Chaq o'tir. Iltimos, unday qilmang. Voy, bu yugurishingda hozir zilzila bo'ladi. Uch ochko zarbasi. Jim tur. Agar yaqinroq kelsang, ularni har birini tashlayman. Yaqinroq kelma dedim. Yaqinroq kelma. Biroz issiqda ham turib ko'r. Bu nimasi? Men Hwang Suman. Unga qaytarib ber, tushundingmi? Keyinchi? Sen Hali senimi? Muammongiz bormi? Ha, buzib tashlang. Xayrli kun, janob. Uf, hammangiz o'zingizni tuting. Yona bilan solishtirganda hammangiz yutqazdingiz. U ichki va tashqi tomondan mukammaldir. Qolganlaringiz esa yutqazish bilan bandsiz. Yonadan boshqa hammangizni kelajagingiz yo'q. Meni chaqirganmidingiz, janob Cho? 야 혜주야. Siz qanday tabletkalarni olasizmi? Nima? 어? 아 빨리 말해봐. Yolg'on haqida ham o'ylamang. Yo'q, bu shunchaki vazn yo'qotish uchun tabletka. Bu fentermen, janob Cho. Bugun yangiliklarda uning yomon ta'sirlari borligini ko'rdim. Axir bu yomon-ku, janob Cho. Gallyutsinatsiya va shunga o'xshash narsalar kelib chiqarar ekan. Kechir, Ejo, shunchaki sendan xavotirlandim. Shuning uchun aytishim kerak edi. 자. Xo'sh, Yona, siz borishingiz mumkin. Siz kabi yaxshi talaba vaqtingizni baxmoqon narsalar bilan behuda sarflamasligi Yaxshi, kerak. Rahmat, janob. Hyeju, senga nima bo'ldi? Og'irlikni yo'qotishning yaxshi usuli oziq-ovqatlanishdandir yoki tashqariga chiqib mashq qilishingiz kerak. Qani dangasa bo'lishni bas qiling. Shunday qilib odamlar gayqot moddalarga iste'mol qiluvchilarga aylanishadi. Aziza studio kanali uchun maxsus ovozlashtirildi. Ovoz berishda Shahboz va Aziza ishtirok etdi.